İminə sizdə hozirgi to'g'ri o'zim boraman, bir o'zim boraman. O'sha videoni sizga qo'yib beraman. Birgalashib onamni qabriga boramiz. Siz tildan ketgan narsangizga javob qilasiz. Bo'ldi, menga qo'yib ber bo'ldi. Qo'yib ber menga. Erkakdu, to'g'rimi? Tildan ketgan narsangizga endi javob berasiz. Sen ham tildan ketganlaringga javob berib qo'ysang bo'ldi. Bo'ldi, okey, men javob beraman. Men javob beraman. Tildan ketganimga. O'shanda men siz bilan gaplashib gaplarimni to'xtang. O'shanda men sizga gapirgan gaplarimni at idoy men yozib olganman. O'sha telefonda spetsial videoni qo'yib at idoy yozib olganman, okey? O'shanda spit men o'shanda ataylabdan sizni gapirgan bo'lsam shaxsingizga gapirganman, lekin svitolaringizga vabshe tegmaganman. Sen nimaga unda menga kirib o'zingdan o'zing munofiqsan, boshqasan deb yozing, shunday aytdi. Nimaga yozing? O'sha temada okey, munofiqlik qilyotdingiz. Lekin munofiqlik qilyotdingiz. Siz bori ikki tarafga o'ynamaydi. Okey, to'xtang. Siz ikki tarafga o'ynamaydi. İki tarafga o'ynamang. Sen elparvar deb yozib olsang, okey, qilgan ishingiz bo'lmaydi. Men elparvarni qilgan ishini muhokama qilisham senga emas, sendan boshqasiga ham emas. Biz ishimiz bilan ko'rishib bo'lganmiz. Munofiqsan deb sigaret chakma ukam. Chakma bu narsani. So'kinma munofiqsan deb. Men so'kinmayman, okey, muomalada. O'sha videoingda so'kdingku, mana menga qilgan videoingni so'kib o'tiribsan-ku. So'kaman. Men seni bor-ku, shunda mazingni chakib o'tirib tashlayman. Takka mazingni qotib tashlayman. Na prinsip o'chirmayman videoni, okey? O'chirma. Yo, na prinsip, okey, meni bor-u, qo'rqadigan joyim yo'q, qafanim ichida, qo'rqadigan joyim yo'q. Seni kafaning ko'tingda ukam. Qanaqa kafan to'g'risi gapiryapsan? U sizga kafan tiqiladi, okey? U sizga kafan ko'tingizga tiqiladi, okey? Men bu turishingizga, men bu jirga ishonmayman, okey? Agar aqlingiz yetsa, o'zingizga ishoning, atrofingizdagilarga emas, okey? Endi bilamiz, anchadan birim shu narsani ichida yuribsiz, qo'lingiz balki uzunroqdir.